Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, traktor texnika ishqibozlari. Sadoqatdagi do'konimizda 304 mini traktorlarimiz sotildi mana. Namangan Chustga sotildi. Оптом narxlarda qilib berdik akalarimizga. Haydab ketishyapti. Mana Namangandan kelib olib ketishyapti. O'zlari Namangan Chustga haydab ketishmoqchi. Kimga shunaqangi mini traktorlar kerak bo'lsa, akalar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Оптом narxlarda qilib beramiz. Har xil turdagi traktorlarimiz do'konimizda mavjud, akalar. Uch porshinli, 30 ot kuchli ichki bortovoy variantdagi traktorimizni mana xarid qilishdi, akalar. Kimga narxlari qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Video tagiga raqamlarimizni yozib ketamiz, akalar.